xodimning yomoni bo'lmaydi. Top menejerning yoki menejerlarning yomoni bo'lmaydi. Shunchaki ular balkim qaysidir ma'noda ozgina ko'proq tajribaga ehtiyoj bor. Ya'ni aynan sizni korxonangizga kelganda ularga aniq instruktaj berilishi kerak. Birinchi ularga nima qilish kerakligini aytib, undan keyin biz talab qilishimiz kerak. Maktabda ham xuddi shunday. Birinchi sizga o'qituvchi ustoz o'rgatadi. O'rgatgandan keyin oyning oxirida, yilning oxirida imtihon olib sizdan bilimni talab qiladi va uni baholashni boshlaydi. Nazarimda ko'pchiligimizni xatolarimiz ham shundan iborat. Biznes egasi yoki direktor bo'lib, qaysidir bo'limda rahbar bo'lib, biz xodimlarimizga aniq instruksiyani, vazifalarni bo'lib bermaymiz. Lekin oxir-oqibat o'zimiz bu narsaning tarsakisini yeb yuramizda. Vaholanki to'g'ri instruksiyani berib, undan keyin natijani kutganimiz afzal deb o'ylayman.